assalomu alaykum barchaga siz husaynov xurshid kanalida kimyo fanidan video darslar to'plamini tomosha qilyapsiz bugungi mavzumuz kimyoviy bog'lanishlar va biz ion bog'lanishga kelib qolganmiz shu yerda davom etamiz Xo'p. ion bog'lanish deb nimaga aytiladi Xo'p, qarama qarshi zaryadlar o'rtasidagi o'zaro tortishish kuchiga ion bog'lanish deb aytiladi ya'ni musbat zaryadlangan ion masalan aytaylik bu natriy bo'lishi mumkin va manfiy zaryadlangan ion galogen mana shu ikkita zarracha qarama qarshi zaryadlangan zarracha o'zaro bir biriga tortishishi natijasida ion bog'lanish yuzaga keladi ion bog'lanish ion bog'lanish ko'pincha metal va metal masla orasida bo'ladi demak metal va metalmas o'zaro bog'langanda ion bog'lanish vujudga keladi bular o'rtasida biza o'tgan darslarda ko'rib chiqqandik meta v metalmas va metalmas metal orasida kovalent bog'lanish bo'lardi metal metal orasida esa metal bog'lanish vujudga kelgan edi ho'p metal va metalmas orasida esa ion bog'lanish vujudga keladi nima sababdan bunday bo'lishi demak metal va metalmaslarni elektr manfiylliklari o'zaro bir biridan keskin farq qilishi bilan tushuntiradi masalan tipik metallarga qaraydigan bo'lsak birinchi guruh elementlari litiy natriy kaliy rubidit sezi fransiy bular tipik metallar hisoblanadi birinchi guruhni asosiy elementlari demak tipik metalmaslarga esa demak xlor brom yod ftor galogenlarni misol qilishimiz mumkin demak litiy natriy kaliy rubidiy seziy bo'ladigan bo'lsak ftor xlor brom yod demak bular metal masla hisoblanadi tipik metall masla bular orasidagi o'zaro bog'lanish demak iyon bog'lanishni keltirib chiqaradi bu shunchaki misol masalan bo'lishi mumkin litiy ftorid litiy xlorid litiy bromid litiy yadid natriy ftorid natriy xlorid hammasi ion bog'li moddalar yoki boshqa metal bo'lishi mumkin kalsiy ikkinchi gruppaniki kalsiy ftorid kalsiy xlorid umuman olganda metal va metalmas orasidagi bog' bu ion bog'ni keltirib chiqaradi ho'p e elektr manfiliklar farqi haqida gaplashgandik e elektr manfiliklar farqi qanchalik katta bo'lsa o'tgan kovelent bog' mavzusidan bilamizki bog'ni qutubliligi shunchalik yuqori bo'ladi ion bog'lanishda bog'ni qutubliligi shunchalik yuqoriki hattoki elektron siljib to'liq elementga o'tib ketgan bo'ladi metalmasga o'tib ketgan bo'ladi o'sha uchun alohida alohida zarrachalar hosil bo'ladi ion zarrachalar bu yerda judayam to'liq o'tib ketgan deyishimiz ham noto'g'ri bo'ladiku lekin kattaroq qismi o'tgan bo'ladi masalan seziftorit elektron zichlik 94 to'rt ftor tomonga qarab siljigan yuz foiz bo'lganda agar to'liq o'tib ketgan deb aytgan bo'lardik demak juda ham to'liq o'tib ketmaydi, lekin katta qismi o'tadi elektron zichlikning katta qismi ftor tomonga qarab siljiydi va, berda, manfi, a, tsezi va manfi bu yerda ftor manfiy sezi musbat ioni hosil bo'ladi va mana shu musbat va manfiy ionlar o'rtasidagi tortishish kuchi bu ion bog'lanishni vujudga keltiradi demak uh, ion bog'lanish haqidagi mavzuyimiz qisqacha mana shundan iborat edi agar ushbu video sizga foydali bo'lgan bo'lsa mavzu tushunarli bo'lgan bo'lsa videoga layk like bosing kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'linglar va ushbu videoni uh, yaqinlaringizga uh, boshqa kimyo faniga qiziqadigan insonlarga ham tavsiya qilinglar e'tiboringlar uchun katta rahmat sog' va salomat bo'linglar